Bu yozilgan she'rimiz oila qurgan aka-ukalarimizga, opa-singillarimizga bag'ishlanib yozilgan. Aka-uka, opa-singillarimiz, bir-birlaringizni, birinchi baxtlaringizni juda asrangizlar. Rahmat e'tiborlaringiz uchun hozir mana she'rimizni sizlarga taqdim etamiz. Bu g'ubor ketsa gar tinchilanar tanam. Qotgandir kiprikda ko'zlaridagi nam, ayriliq azobi qiynaydi biram. O'tgan kunlarimni eslagim keldi, biram shukunlarini izlagim keldi. Jon halak oshiqib ichra chimildiq, yurakni qulflari ochilib iliq, dunyoda yashardik ikkimiz to'liq. O'tgan tunlarimni eslagim keldi, biram shukunlarini izlagim keldi. To'ymasdi qarasam olamga ko'zim, yonimda yo'ldoshim balki yulduzim, bolishlar bittadir bizga azizim. O'tgan kunlarimni eslagim keldi, biram shukunlarini izlagim keldi. Bo'lmasdi bir joyda birga yurmasak, iztirob kelardi bir zum ko'rmasak, yashash befoydadir dildan sevmasak. Umrim yo'ldoshini eslagim keldi, biram shukunlarini izlagim keldi. Esladim ne qilay yozsam tinchidim, ko'zlarim kulardi yonardi ichim, kapalak qoshimga qo'nardi mahzun. Ko'ngilni bog'ini eslagim keldi, biram shukunlarini izlagim keldi. Nasihat qilarman balki sizlarga, birinchi baxtimiz oliy bizlarga, asrangiz shul baxtni kirib yuzlarga. Umrim yo'ldoshini eslagim keldi, biram shukunlarini izlagim keldi.